Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugun to'qimachilik korxonalari jihozlari fanimizning 6-chi ma'ruzasi. Mavzumiz bosh baraban va shlyapkalarning o'zaro ishlashi. Rejalarga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi rejamiz bosh barabanning ishlashi. Ikkinchi rejamiz esa asosiy taraj zonasining tarkibiy qismlari. Uchinchi rejamiz taraj mashinasi garnituralarini tozalash va charxlash. Ma'lumki, bo'sh baraban tolalarni harakat yo'nalishi bo'yicha shlyapkalarga uzatadi. Bo'sh baraban va shlyapkalar garniturasi tishlari orasida asosiy taraj jarayoni sodir bo'ladi. Bu yerda tola bo'lakchalari alohida tolalarga ajratiladi. Nuqsonlar, mayda ifloslar, kalta tolalar ajraladi va ajratib tashlanadi. Bo'sh baraban va shlyapkalar birga ishlaganda bo'sh baraban sirtida qatlam hosil bo'ladi va u ishchi qatlam deb yuritiladi. Bu qatlam ajratuvchi barabanga bosqichma-bosqich o'tadi, ya'ni bir qismi oldin, qolgani keyin. Bosh baraban bilan shlyapkalar orasida razvodga kichik bo'lgani uchun katta tolalar bilan birga xas cho'plar ham shlyapkalarga o'tadi. Bosh barabanni uzatilgan tolalar ajratuvchi baraban sirtida zichlanadi. Bunga sabab ajratuvchi baraban sirtidagi garnitura tishlarining oraliq masofalari kamligi hamda ajratuvchi baraban aylanish tezligi bosh baraban tezligiga nisbatan sekin bo'lganligi sabab bo'la oladi. Ma'lum bir kuch ta'sirida tolalar bosh baraban va ajratuvchi baraban garnituralari orasiga joylashadi va ajraladi. Bosh baraban sirtida qolgan tolalar qoldiq qatlamni hosil qiladi. Katta o'lchamli tarash mashinalarida o'rnatilgan 110 ta shlyapkadan 39-41 tasi ishchi bo'lib tarashda ishtirok etadi. Kichik o'lchamli mashinalarda esa 72-dan 24 tasi tarashda ishtirok etadi. Katta o'lchamli xorijiy mashinalarda o'rnatilgan 80 ta shlyapkadan 30 tasi ishchi hisoblanadi. Asosiy taraj zonasida shartli ravishda 3 ta tarkibiy qismni ajratish mumkin. Dastlabki taraj qismi qabul barabani, bosh barabandan shlyapkagacha hisoblanib, unda tolali mahsulot shlyapkada tarashga tayyorlanadi. Bu yerda asosiy taraj zonasining tarkibiy qismlari keltirilgan. Asosiy taraj mashinasining birinchisi dastlabki taraj, bu yerda ko'k rangda dastlabki taraj, keyingi asosiy taraj va uchinchisi yakuniy taraj jarayonlari. Bu yerda asosiy taraj zonasining tarkibiy qismlari. Bu yerda esa shlyapkalarning vipsilyan tizimi, ya'ni bu yerda qanaqa qismlardan tashkil topgan. Birinchisi shlyapkalarni tozalash moslamasi. Shlyapkalarni tozalash moslamasi. Ikkinchisi shlyapka polotnasi, uchinchisi ajratuvchi pichoq, to'rtinchisi twin top qo'zg'almas elementlari. 5-inchisi ajratuvchi pichoq pnevma qurilma, 6-inchisi bosh baraban osti qoplamasi mana bu yerda. 7-inchisi ajratuvchi barabanning qo'zg'almas segmentlari bu yerda joylashgan. Shlyapkalar orqaga, ya'ni teskari harakatlanganda tarash samarali bo'lib, taran sifati yaxshilanadi, lekin taranning miqdori ko'payadi. Bu yerda to'g'ri harakatlanishi, bu yoqqa to'g'ri harakatlanishi, bu yerda esa teskariga harakatlanishi ko'rsatilgan. Mana bu yoqqa harakatlanishi, strelka qo'yilgan, to'g'ri harakatlanishi, bu yerga esa teskarisiga harakatlanishi, bosh baraban bu yoqqa, shlyapkalar esa teskarisiga harakatlanishi ko'rsatilgan. Bu yerda esa PFS tizimi, ya'ni egiluvchi, birinchisi egiluvchan metal yoy, ikkinchisi mana bu egiluvchan metal yoy, ikkinchisi esa yo'naltiruvchi maxsus plastina, uchinchisi esa rostlovchi richak, to'rtinchisi pretsizion alyumin shlyapka, beshinchisi esa kulachokli tishli tasma, oltinchisi esa razvodka shkalasi. Bu yerda esa o'sha alyuminiy kolosnikni shlyapka, alyuminiy kolosnik shlyapkaning o'sha rasmi keltirilgan. Birinchisi alyuminiy profili kolosnik, mana bu shlyapka garniturasi. Keyingisi esa sirpanovchi sterjin, to'rtinchisi silliq plastinka, beshinchisi yo'naltiruvchi plastinka. Bu yerda esa oddiy shlyapka, birinchisida oddiy shlyapkani rasmi, ikkinchisi esa magnotop shlyapka, magnotop shlyapka rasmi ko'rsatilgan. Birinchisi alyuminiy profilli garnitura, ikkinchisi garnituralar lentasi, keyin tekislovchi yelim qatlam,
beşincisi magnet plastinka, altıncısı ise yupka metal asos. Bu yerde ise dastlabki taraş sırtı. Qanday tartibda amalga oshirishi. Keyingisi ise yakuniy taraş sırtı. Qanaqa tartibda amalga oshiriladi. Bu yerda esa tarash mashinasi, ya'ni Ritter dastlabki tarash zonasidagi nuqsonlar miqdorini kelib chiqib, pichoqlarni rostlash. O'tgan darslarimizdan videorolikini ko'rsatib o'tdik, mana pichoqlarni nuqsonlariga qarab rostlanadi va o'sha tolalarni ichidagi nuqsonlarni ajratib olishga yaxshilaydi. Keyingi nazorat elementi bu havo oqimi ta'sirini maqsadli yo'naltirish natijasida bosh baraban sirtidagi tolalarning holatini yo'qotmasdan shlapkalar zonasiga yetib olishini ta'minlaydi. Nazorat elementining vazifasi. Kardal element bu twin top deb atalib ikkita uzun garnituradan iborat tolali mahsulotga turiga qarab har xil garnituralar qo'llaniladi. Keyingisi tozalovchi element. Xas cho'p, iflosliklarni yo'qotish uchun kanalli uruvchi pichoqdan iborat. U mayda xas cho'p, iflosliklar, maydalangan chigit bo'laklari va changni yo'qotishni ta'minlaydi. Bu yerda esa tarovchi segmentlarning rasmlari ko'rsatilgan. Birinchi kardali element, ikkinchisi nazorat elementi, uchinchisi tozalash elementi, to'rtinchisi esa silliq profil. Bu yerda esa qo'zg'almas tarash segmentlari ana birinchisi paxta uchun, viskoza uchun, ikkinchisi sintetik va paxta aralashmasi uchun. Mana bu yerda sintetik va paxta aralashmasi. Keyingisi esa uchinchisi juda yuqori unumdorlikdagi paxta uchun, uchinchisi esa bu juda yuqori unumdorlikdagi sintetik tolalar uchun. Qo'zg'almas tarash segmentlari. Tolalarni bosh barabandan ajratuvchi barabanga o'tish shartlari quyidagilar. Birinchisi, bosh baraban bilan ajratuvchi baraban tishlarining o'zaro parallel joylashganligi va ularning harakat yo'nalishlari mosligi. Ikkinchisi, bosh baraban sirtida hosil bo'lgan markazdan qochma kuchlarning ajratuvchi baraban sirtidagi 400-500 marotaba ko'pligi. Uchinchisi, ajratuvchi baraban garnitura tishlarining qiyalik burchagi kattaligi tufayli tolalarni ushlab qolish imkoniyatiga egaligi. Keyingisi esa ajratuvchi baraban garnitura tolalar qatlami ajratib olish uchun o'ta tozalangan holda kelishi. Beshinchisi, havo bosimi kuchining kattaligi havo kuchi yo'nalishining tola ajralishiga ijobiy ta'siri. Oltinchisi, bosh va ajratuvchi barabanlar orasidagi razvodkaning kichikligi. To'qimachilik sanoati bo'yicha texnikadan foydalanish qoidalariga asosan tarash mashinalari tishlari orasini tez-tez tozalab turish tavsiya qilinadi. Bu esa mashinaning ish unumini kamaytiradi. Taranda chiqindilarni ko'paytiradi. Shuning uchun mashinani to'xtatmay turib, uzluksiz tarab tozalaydigan valik ishlatiladi. Bunday valik sirtida bir nechta qator egiluvchan ignalar bor. Ular baraban tishlariga qarama-qarshi egilgan bo'ladi va ularga tegib aylanib turadi. Natijada baraban tishlari doimo kalta va nuqsonli toladan toza holatda bo'ladi. Endi o'sha tarash mashinalarining o'sha segmentlarini yanada tushunarliroq bo'lishi uchun o'sha Ritter firmasining zamonaviy S80 mashinasini ko'rib o'tamiz videoroligini. Mana bu yerda S80 mashinasining har bitta qismlarini bu yerda yig'nalishini ko'rsatyapti, qismlar bo'laklarga ajratilib. Ana har bittasini. Bu yerda har bitta o'sha tarash mashinalaridan chiqayotgan filtralarni har bittasini ana ishchi nimasi holati qanday taralib bu yerga tazga filtralarni o'ralishini ko'rsatyapti. Ana, o'sha bosh barabani ustidan segmentlar orqali o'sha tolalarni tarash jarayoni. Har bitta o'sha detalini qay tartibda ishlashini ko'rsatib beryapti. Mana bu yerda o'sha taralgan tolalar bu yerlardan o'tib va mana bu yerda o'sha
azlarga pilta şeklinde uralıp ütüladı. Bir yerde her bir kısımlarını kursatı yaptı, acıratı bunun teknik hizmet kursatı işte, işte taraş maşinelerin kısımlarına acıratışını. Kullar sana bir yukarıdaki monitor orkalı taraş maşinası gibi barça işte programmalar yok ki işte buyruklar veriladı ve şu monitor orkalı nazorat kılıp boruladı. Hozircha shular.